Yo'q, men ham do'stlar. Muhammad Artkirar blogerlar jamoasi. Bu safar ikkitamiz, lekin yangi a'zo. Bu Muhammad Craft, men Artcraft va ta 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 Islom Craft. Salomlashib qo'ying. Salom. Endi biz uchta sehrli tosh topib oldik. Va qayerga otsa, o'sha yerda paydo Mana bo'lamiz. Meniki, mana meniki. Mana meniki. Islombek? Ana meniki, mana. Ha. Mana Mana o'zi. meniki sehrli. Ana birinchi bo'lib kim boshlaydi? Men. Men. Ali, Bali, Hali chingal o'ynaysizlarga. Chingal. Chingal. Kim yutdi? Men. Bir. Ot. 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 Mana yana ular VIP. Endi menga ot. What? Bu yerda. Bo'ldi. Endi Islom Craft. Bo'ling. U hamma o'zinikini otishi kerak ekan. Yo'q. O'zizni toshingiz bor edi-yu. Bitta tosh. Mana turibdi-yu siz toshingiz. Oting. Qo'ydim mana hamma. Mana. Endi menga oting shu toshingizni. Endi esa bu yerda. Endi esa men. Mana meni sehrli toshim. Bu mana sog'ilgan toshim. Rasm. Wow. Bu yerda paydo bo'lib qoldi. Kalom oldimga kelyapti. Real bo'ladi faqat real. Diska bak. Uy, mana bu yerda paydo bo'lib qoldi. Hozirchalik shu yerda. Keyingi safar ko'rishguncha do'stlar. Keyingi safar sizlar bilan xayr demayman, shunchaki ko'rishguncha deyman. Sizlar bilan blogerlar jamoasi bo'ldi. Xayr.